Portugaliyalik futbolchi Krishtianu Ronaldu dunyoning eng boy sportchilaridan biri. 2018-yilda u Floyd Mayweather va Lionel Messidan keyin yilning eng ko'p haq oladigan 3-chi sportchisi bo'ldi. Uning kapitali 450 million dollardan ortiq. Ronaldu shuningdek Nike bilan eksklyuziv shartnomaga ega. Unga ko'ra, kompaniya Ronalduga umrining oxirigacha har yili 30 million dollardan to'laydi. Bu degani, Ronaldu 73 yoshigacha milliard dollar topadi degani. Krishtianu o'zining tuganmasdek ko'rinadigan pullarini qayerga sarflaydi? Bugun biz sizga aynan shu haqida hikoya qilamiz. Xayriya. Juventus futbolchisi faqatgina o'zi haqida o'ylamaydi. U daromadining katta qismini xayriyalarga sarflaydi. 35 yoshli futbolchining xayriya ishlaridan biri Chilidagi Santiago pediatrik kasalxonasi. Futbolchi italyan millioneri Alessandro Proto bilan birga qurilishga homiylik qildi va u kelajakda Janubiy Amerikaning boshqa shaharlarida ham shunday kasalxonalar qurishni reja qilgan. Juventus kapitani 2013-yilgi oltin to'pini kimoshdi savdosida 600 ming funtga sotib, barcha pullarini xayriya fondiga o'tkazdi. 2016-yilda Ronaldu Save the Children fondiga katta xayriya qilib, yuzlab suriyalik bolalarni taom, dori va kiyim-kechak bilan ta'minladi. Keyinroq Ronaldudan futbolka va butsasini kimoshdi savdosida 60 ming yevroga sotib, og'ir miya kasalligi bilan og'irgan bolaning operatsiyasiga ehson qilishini so'rashdi. Ammo Ronaldu barcha tibbiy xarajatlarga o'zi pul to'ladi. Futbolka va butsasini esa bolakayga sovg'a qildi. Falastin va Nepalda ham Ronalduning katta xayriya ishlari bor. 2015-yilda u Nepaldagi zilzila jabrlanuvchilariga 5 million dollar xayriya qildi. So'nggi 3 yil ichida Ronaldu xayriya ishlariga eng ko'p pul sarflagan sportchi bo'ldi. Ronalduning hech bir futbolchida yo'q narsasi bor. Nike bilan umrbod shartnomasi. Bu shartnoma unga umr davomida milliard dollar keltirishi reja qilingan. Shartnoma 2016-yilda imzolangan va Ronaldu faoliyatini tugatsa ham bir necha 10 yillar amal qiladi. Basketbol afsonasi Michael Jordan ham shunday shartnomaga ega. U 2003-yil sportdan ketgan bo'lsa-da, hanuzgacha pul oladi. Bular bilan bir qatorda Ronaldu kiyim, poyafzal, yopinchiq va shaxsiy brend duxiylarini sotib ham foyda topadi. Uning R7 kompaniyasining narxi 100 million dollarga baholanadi va bu narx brendning yangi bozorlarga kirishi bilan oshmoqda. Hozir Ronaldu shaxsiy dasturi va restoranlar tarmog'ini yaratish ustida ishlamoqda. Ronaldu dunyo bo'ylab joylashgan bir nechta uylarga ega. Yaqinda esa Monte Carlo'dagi mehmonxonani naq 140 million dollarga sotib oldi. Mehmonxona hali ham ishlayapti va vaqti kelib bu xarajatni albatta qoplaydi. Shuningdek, futbolchi Vietnamdagi Coca Bay Towers mehmonxona kompleksini ham xarid qildi. Bu mehmonxona Ronalduni haqiqiy otel magnati qildi. Biz hali futbolchi yashaydigan uylarni sanamadik. Ronaldu Nyu-Yorkdagi Trump minorasida penthouse'ga ham ega. Shuningdek, Turinda 8 qavatlik uyga ham. Bu uy 25 million dollardan oshiq turadi. Ronalduning ko'chmas mulklari mehmonxonalari bilan birga 200 million dollardan ortiq deb baholanadi. Super yaxta. Qachonlardir Ronaldu haftasiga 45 ming yevro to'lab, yaxtani ijaraga olardi. Vaqtini asosan o'yin va mashqlarga ketishini o'ylab, u yaxta sotib olishdan ma'no ko'rmadi. Ammo 2017-yil iyulda ispan hukumati uning yaxtasini qo'lga olib, boshdan oyoq tintishganda Ronaldu bunga ochiq norozilik bildirdi. U ispan TV'siga mana bunday dedi: "Ispan hukumati meni quvvatlaydi, ammo Formentera orolida minglab qayiqlar bor va politsiya negadir kamera bilan aynan eng kichkinasiga, menikiga yopishdi. Men nima, qotilmanmi? Men o'z kayutamda xotirjam uxlardim va birdan bortdagi politsiya shovqinidan uyg'ondim. Men ulardan bu yerda nimalar bo'lyapti deb so'radim. Ular qurollangan edi. Shundan keyin Ronaldu o'ziga super yaxta sotib olishga qaror qildi. Uni Palmer Johnson Ascaria kompaniyasi ishlab chiqargan va futbolchiga 9 million yevroga tushdi. Yaxta muhtasham yotoqxona, toblanish maydonchasi, 9 kishilik kayutaga ega. Qayiq 35 uzel, 65 km/soat tezlikda suza oladi. Ekipaj 3 kishidan iborat. Ronaldu hashamdor sportkarlarning ashaddiy ishqibozi. U hech qachon qaysi mashinani yoqtirishini ommaga aytmagan bo'lsa-da, uning Instagramiga qarab, eng sevimlisi maxsus yasalgan Bugatti Chiron ekanini bilish mumkin.
Bu uning kolleksiyasidagi eng qimmat mashina. U futbolchiga 4.7 million dollarga tushgan. BMW M6 Ronaldoning ilk mashinalaridan. U paytlar Ronaldo Manchester Unitedda o'ynardi. 2006-yilda bu mashina 102 ming dollar edi. Bu 5 litrlik, 10 silindrli baza modeli edi. Ronaldo mashinaga bir nechta qo'shimcha funksiyalar ham qo'shtirgan bo'lsa kerak. Keyingi mashina eng tezkor emas, ammo kolleksiyadagi eng mahobatli mashinalardan biri. Bentley GT Speed. Kapot ostidagi 592 ot kuchi bilan GT Speed tengsiz quvvat va tezlik bo'yicha maydondagi Ronaldoga o'xshaydi. Modelning maksimal tezligi soatiga 305 km/soat. 0 dan 100 gacha esa 3.4 soniyada chiqadi. Albatta, Ferrarisiz kolleksiya to'liq bo'lmaydi. Ronaldo Ferrarining haqiqiy ishqibozi. Uning garajida afsonaviy italyan avtosining bir nechta modeli bor. Bular 599 GTO, F430 va 599 GTB Fiorano. Ularning umumiy narxi 1 million dollardan oshiq. Kolleksiyaning bezagi esa 400 ming dollarlik Rolls-Royce Phantom. Uning kapoti ostida 12 silindrli, 2 turbopuflamali, 563 ot kuchiga ega dvigatel yashiringan. Biz kolleksiyaning eng yorqin marvaridlari haqida hikoya qilayotganimizni ham inobatga oling. Ronaldo umumiy hisobda 11 million dollarlik bir necha o'nlab mashinalar egasi. Avtopark yaxshigina taassurot qoldiradi. Ammo uzoq masofaga futbolchi yanada qimmatroq va tezroq boshqa transportdan foydalanadi. U eng zamonaviy shaxsiy samolyotlardan biriga egalik qiladi. Gulfstream G650. Uning narxi oz emas, ko'p emas, 30 million yevro. Samolyotga 18 ta odam sig'adi. Soatiga 800 km/soat tezlikda ucha oladi. Maksimal uchish masofasi 13 ming km. Ya'ni Ronaldo Turindan shunchaki Manchesterga uchib borishi va yoqilg'i quymasdan qaytib kelishi mumkin. Samolyot borti futbolchining initsiallari bilan bezalgan. El Confidencial ispan saytiga ko'ra, Ronaldo uning pulini qisman qoplash uchun samolyotini soatiga 6000 yevroga ijaraga beradi. Futbolchi Executive Airlines charter kompaniyasi bilan shartnoma tuzgan va ijaradan foyda olib turadi. Demak, Ronaldo dunyodagi ikkinchi eng boy futbolchi bo'lsa-da, imkon bo'lishi bilan pulini tejashga harakat qiladi. Xuddi bizga o'xshab. Bu Ronaldoning yagona samolyoti emas. 2015-yilda u Gulfstream G200 ni 19 million yevroga sotib olgan. Ronaldo uni yangisini olish uchun sotganmi yoki havo floti uchun olib qo'yganmi bilmadik. Shaxsiy investitsiyalar. Katta pulni sarflashdan oldin Ronaldo uni ishlab topishi kerak. Bunda unga Instagramdagi millionlab muxlislari yordam beradi. Chunki uning sahifasida o'z mahsulotini reklama qilishni istagan juda ko'plab kompaniyalar bor. Hisoblarga ko'ra, Ronaldoning tarmoqdagi sahifasida har bir postini kamida 2-3 million odam ko'radi. Nike ga o'xshagan kompaniyalar reklama qilingan har bir post Ronaldoga 1.8 million foyda keltiradi. AZA studiyasining ma'lumotiga ko'ra, 2019-yilda Ronaldo o'rtacha har bir homiylik postidan 400 ming dollardan pul topgan.